miyani tormozlangan hujayralarini qo'zg'atib o'ziga keltiradi. Yengil ruhdan ketgan, endi og'ir ruhdan ketgan bo'lsa, endi komaga tushgan bo'lsa, masalan, qiyin masala, yengil ruhdan ketganda, demak, amyak o'tkir hidini, amyak borligini shundan ham bilsa bo'ladi demoqchiman-da. Va amyakning suv deruvchanligi juda ham yaxshi. Bir hajm suvda 700 hajm eriydi. Juda ham katta bo'lmaydi. Nima degani bu? 1 litr suv olsangiz, 1 litr suvga 700 litr amyak gaz oldigan amyak eriydi. Buni azot bilan solishtirsangiz, azot bir hajm suvda 0.01 litr edi. Endi siz 700 ni 0.01 ga bo'ling. Necha marta ko'p amyakni erishi azotdan. 700 ni 0.01 ga bo'lsangiz agar 7000 chiqadi. U 70 mingdan, demak, amyakni suv deruvchanligi 70 mingdan ham masalan deylik ko'proq hisoblanadi. Havodan 1.7 marta yengil deyapti. Buni hisoblab olsa ham bo'ladi, chunki havoni massasi 29 bir mola, amyak 17. 29 17 ga bo'lsangiz, masalan, havodan necha marta yengil ekanligi ham. Keyin shunaqa savollar tushadi imtihonda. Qaysi gazlar havodan yengil, qaysi og'ir deydi? O'sha gazni MR'ini hisoblaganingizda 29 dan kam chiqsa, havodan yengil bo'ladi. Masalan, is gaz 28 gram, havodan biroz yengil deb aytiladi. Amyak 17, ancharoq yengil. Vodorod endi vobshe yengil. Vodorod 1 mol 2 gram, havo 1 mol 29 gram. Shuning uchun havoni 1 mol 29 mi? Qaysi gazlar havodan yengil desa, o'sha gazni 1 mol 29 dan kam bo'lsa yengil bo'ladi. 29 dan og'ir bo'lsa, havoda og'ir bo'ladi. Masalan, sharni puflab to'ldirasiz-ku havoga. Keyin havo uchib ketmaydi. Nimaga puflaganimizda karbonat puflaymiz-da, karbonat havo 1 mol 44 gram, havoda og'irroq gaz. Demak, biz ichimizdan chiqayotgan havo, o'pkamizdan chiqayotgan havo tashqaridagi havoga nisbatan og'irroq bo'lib qoladi-da. Shundan u nima? Shar havo o'sha sharik. Demak, ozgina uchadi-da, tushadi keyin. Lekin metan bilan to'ldirsa agar, metan bilan, tabiiy gaz bilan. U havoda yengil-ku metan 1.16. Shuning uchun ana maktablar 25 marta bitiruvlarda sharni uchirib yuborsadi-ku, ketsin deb. Shu paytlarda o'shanaqa tabiiy gazda metan to'ldirish kerak. Unda to'lsa agar uchib ketadi. Havodan yengil gaz bilan to'lgani uchun. Havodan og'ir gaz bilan to'lsa, u uchmaydi. Shamol ta'siri sal ko'tarilsa, unga pastga tushadi masalan. O'sha mantiq ham shu yerda bor, ximiya mantiqida. Demak, amyak reaksiyalari. Amyak suv bilan reaksiya kirishi. Mana bu reaksiya teskarisi. Ammoniy gidroksidga aylanishi mumkin. Bitta reaksiya. Xo'p, ammoniy gidroksidni o'zi ionga ajralganda ionli tenglanmas. NH4 plus ammoniy kationi va gidroksid anioniga ajraladi. Xo'p. Ammoniy kationi hosil bo'lish mexanizmi nima degan gaplashganmiz? Donor akseptor bog' mavzusida ammoniy kationiga aylanish uchun proton biriktirish kerak. NH4 plusga aylanadi. Buni ammoniy kationi deydi. Ammoniy kationi bir valentli metal rolini ham bajaradi. Tuz mavzusini eslaydigan bo'lsangiz, tuzlarning qoidasi bunaqa edi. Metal va kislota qoldig'idan tashkil topgan murakkab moddalar ba'zan metal yo'lida nima kelishi mumkin? Ammoniy kationi kelishi mumkin. Masalan, ammoniy nitrat formulasi qanaqa bo'ladi? NH4 NO3, ya'ni ammoniy bir valentli metal rolini bajaradi. Ammoniy karbonatchi desa, mana ammoniyni har doim bir deb qabul qiling mana. Ammoniy nitrat formulasi shunaqa. Ammoniy karbonat yozingiz mana. Karbonat 2 valentli, ammoniy 1. Keyin 2 kelib ammoniyga tushadi-yu, mana. Ammoniydan 2 bo'lib qoladi. Xullas, ammoniy metal rolini bajargani uchun bir valentli metallar rolini bajaradi va ammoniyli ammoniy kationini kislota qoldig'i bilan birlashganlarni ham tuz deb qabul qilsa bo'ladi. Ammoniy nitrat tuz. Ammoniy xlorid tuz. Tuzga o'xshagan xususiyatlarni berar ekanda, fizik xossalarini tekshirganda, masalan, kimyo xossalarini tekshirganda tuzlarga xos reaksiyalarni beradi, fizik xossalarga o'xshash. Ya'ni amyak endi asos xossaga ega. Amyakni asos xossaga ega ekanligini qayerdan bilsa bo'ladi? Savolga javob beraman, qarang. Agarki ximiyaviy modda o'ziga vodorod biriktirsa, demak, asos xossaga ega bo'ladi. Chunki amyak H+ biriktiryapti-ku o'ziga. Kimyoda modda kislota bilan reaksiya kirishsa, u qanaqa xossaga ega bo'ladi? Asos xossaga ega bo'ladi. Aytishingiz mumkin, kislota bilan reaksiya kirishsa, amfoteran bo'lishi mumkin-ku deb, to'g'rimi? Chunki amfoter moddalar kislota bilan ham kirishadi, asos bilan ham kirishadi. Amyakni asos xossaligini qayerdan bilishgan? Kislota qo'shganda reaksiya bergan, asos qo'shganda reaksiya bermagan. Asos qo'shganda reaksiya bersa, amfoter dedik. Asos bilan reaksiya kirishmadi, kislota bilan kirishdi. Demak, kislota bilan kirishgani uchun asos. Asos bilan kirishmagani uchun amfoter emas. Demak, amyak asos xossaga ega, chunki proton biriktirib bo'ladi. Asos xossaga ega bo'lgani uchun
asos hosildagi barcha moddalarga xos kislota bilan reaksiyalashadi. Masalan, H2O qo'ysak, sulfat kislota qo'ysak, tuzlar bosib qoladi, ko'rayotganimizda. Demak, ammiak hosillari bilan ham davom etaman. NH3 plus H2O ammoniy xlorid tuzi. Sulfat kislota qo'ysak agar sulfat kislota bilan reaksiyasi nol nisbatga qarab, agar reaksiya 1:1 kelsa, ammoniy gidrosulfat, agar reaksiya 1:2 kelsa, 1:2, ya'ni 2:1 desa bo'ladi. Ammoniy sulfat bilan NH4 dan 2-ta, keyin SO4. Demak, 1:1 kelsa ammoniy gidrosulfat nordan tuz, 1:2 kelsa ammoniy sulfat o'rtasi to'g'risiga bu o'rta tuz hisoblanadi. Keyin ammiak parçalanganda azot bilan vodorodga qaytadi. Bu reaksiya aytdim, qaytar reaksiya ikki tomonga boradi. Demak, o'sha temperatura ta'sirida bo'ladi bu. 2 qo'yamiz, 3 qo'yamiz. Bular gaz. Yana yopilishda yana ta'sirlashib bunga ham qaytaveradi. Keyin ammiakni kislorodda yonishi 2 xil. Agar katalizator bilan yonsa, bu reaksiya katalitik deb gapiradi. NO bilan suv chiqadi. Agar ammiak katalizatorsiz yonsa, azot bilan suv chiqadi. Tengashtirishi mana bu, ketma-ketlik esimda 4-5, 4-6 edi. Muvozanatda ko'p tushadi. Ya'ni ammiakni eslab qoling, mana buni solishtiringmi? Chap tomoni bir xil, ammiak kislorodda yonyapti, faqat katalizator bo'lganda NO bilan suv. Ammiak kislorodda yonyapti, katalizator bo'lmasa azot bilan suv. Bilasiz, katalizatordan boradigan reaksiyalar katalitik reaksiyalar. Ammiak katalitik oksidlarni desa, mana bu nazarda tutgan bo'ladi, birinchi holatni. Ya'ni katalitik degan katalizator ishtirok etdi degan. Tengashtirish uchun buni oldiga 4 qo'yaman, 2 qo'yaman, vodorodni 2 bo'ldi, suv oldiga 6 qo'yamiz. Kislorod oldiga 3 qo'yaman. Va ammoniy karbonat tuzi. Ammoniy endi tuzlar haqida biroz gap ketgan. Ammoniy karbonat tuzi beqaror temperatura ta'sirida ammiak suv va karbonat angidridga aylanib ketadi. Tengashtir suv oldiga 2 qo'ysak, kislorod jamish degan teng bo'ldiraysa. Xo'p, ammoniy sulfat tuziga nechta o'tiramiz? Ammoniy sulfat tuziga ishqob qo'shganda ammiak olishga erishiladi, natriy sulfat bilan birlashib natriy sulfatga aylanadi. Natriy sulfatni oladi, ammoniy OH-dan ammoniy gidroksid chiqish kerak, lekin ammoniy gidroksid yuqorida aytdim, beqaror bo'lgani uchun ammiak bilan suvda parchalanib ketadi. Tengashtirish uchun natriy OH-ni oldik, 2:2SO4, 2 NH4, 2 OH, 2 mol ammoniy gidroksid, undan 2 mol ammiak, 2 mol suv chiqadi. Demak, bu yoqdan ham ammiak hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Xullas, NH4 bilan boshlanuvchi hamma tuzlar ammoniy tuzlar hisoblanadi. Ammoniy karbonat bor, nitrat bor, sulfat bor, xlorid bor. Ammoniyli barcha tuzlarda azot oksidlanish darajasi ammoniy tarkibida -3 bo'ladi. Va donor akseptor bog' bo'ladi. Chunki donor akseptor bilan aytganmizki, donor akseptor bog' barcha ammoniyli birikmalarda bor. Keyin sizlar ertaga imtihonda donor akseptor bog'dagi molekulalarni ko'rsating desa, NH4 bo'lsa bo'ldi. NH4 bilan boshlasin, chunki ammoniy tutgan birikmalarda hammasi donor akseptor bog' bor. Chunki ammoniyning o'zida bor donor akseptor bog'. Shuning uchun esdan chiqmasa, ammoniy ionida azot -3 bo'ladi. Va azot 4 valentli bo'ladi. Va ammoniy ion tuzish nima bo'ladi? Ko'rdingiz yozib beraman, mana donor akseptor bog'dan yozgan bo'lishi mumkin. NH4 plyusni mana shunaqa yoziladi. Ya'ni modul ichida NH4, ya'ni bu uchtasi kovalent bog' orqali, to'rtinchisi donor akseptor mexanizmi bo'yicha kovalent bog' orqali paydo bo'lgan. Faqat azot mana bu uchta vodorod uchun masalan elektron olgan, shuning uchun -3. Qolgan vodorodlar masalan +1, +1. Mana bunisini nol desa bo'ladi. Yoki mana elektronsiz elektron tashlab kelgan misol. Shuning uchun esdan chiqmasin, ammoniyli barcha birikmalarda azot oksid darajasi -3 bo'ladi. Ya'ni bu
oksidaj qaytar reaksiyalarida elektron balans tuzishi bilish kerak. Azotning oksidaj darajasi necha? Ammoniyda azotni ko'pchilik -4 deb o'ylash mumkin, yengilroq qarab, lekin bu xato bo'ladi. Ammoniyda azot -3 bo'ladi. Endi azotni kislorodli birikmalarga o'tamiz. Azotni kislorodli birikmalari vodorod birikmasidan ko'proq. Ya'ni bilasiz, elementning kislorodli birikmasi nima deb aytiladi ximiyada? Oddiy mantiq. Elementning kislorodli birikmasi nima deyiladi? Oksid deyiladi. Çünkü elementin kislorodli birikmasi deganda bir element yonida kislorod bo'lishi kerak. Demak, oksidning qoidasi nima? İki elementdan iborat, biri kislorod bo'lgan murakkab modda. Demak, azotning oksidlari, azotning oksidlaridan 5 xil oksid haqida gaplashishimiz mumkin. Yuqorida aytganimizda azot 1, 2, 3, 4, keyin shartli ravishda 5 oksid deb aytiladigan N2O5, lekin azotning oksidi 5 bo'lmagan, valentlik 5 bo'lmagan oksid hisoblanadi. Endi bu yerda barcha oksid haqida gap ketmaydi, shu amaliy ahamiyati kattaroq. Ko'proq kimyoviy reaksiyalar bor, testlarda ko'proq uchraydiganlar haqida gap ketadi. Demak, azot oksidlari N2O, NO, N2O3, NO2, NO2 dimer holda ham uchraydi, ya'ni ikkitasi birlashib mana NO2 ni mana 2 moli N2O4 bilan ham uchraydi. Dimer bu. Yani şu bilan nisbati bir xil. Keyin N2O5. NO2 bu azot trioksid. Mana bu azot trioksid. Faqat azot trioksid emasmi? Dimeri. NO2 da azot bilan kislorodni atom nisbati qanaqa desa, bitta azot bilan 84 keladi. İkkita. N2O4dachi? İkkitasiga 4 ta. İkkitasiga 4 degani nima matematikada yana qaytdi bu? Bittaga 2 ta. Xulos, NO2 bilan N2O4 bitta narsa, faqat uni dimeri, ya'ni ikkita monomerni birlashgani dimer bo'ladi. Agar unaqa monomerlar ko'p bo'lsa polimer bo'lib ketadi, bilasiz. Dimer ikkitasini birlashmasa. Xo'p, endi bulardan 8 kimyo darsligida azot 2 oksid haqida gap ketgan va azot 4 oksid haqida gap ketgan. Ya'ni ikkitasini ajratib olib, oksidlardan ikkisi bilan turi. Shular haqida masalan gap ketadi. Endi NO azot 2 oksid, yuqorida ham bir gaplashdik. Azotni 2000 gradusda kislorodda yonishidan hosil bo'ladi. Undan tashqari mis metalini suyultirilgan nitrat kislotasi reaksiyasidan hosil bo'ladi. Mana mis plus nitrat kislotasi suyultirilgani bu reaksiya oksidaj qaytarish juda ko'p tushadi. Misga o'xshagan og'ir metallar suyultirilgan nitrat bilan o'sha misning nitrat tuzini va NO va suv hosil qilishadi azot 2 oksidini. Tengashishi 3 8 deb aytsam 3 2 4 mashaqa. 24 ta kislorod bor, 6 18 20 ga mashaqa bor. Keyin NO ni olish haqida gapiramiz hozir mana. Mana bu reaksiya bilan bugun ikkinchi marta yozamiz. Mana 2000 gradusda nima uchun ikkinchi marta yozamiz? Çünkü bu azotni kimyoviy xossasi ham hisoblanadi. Bu reaksiyaga azot kirishyapti. Shu azot kimyoviy keyin NO'ni olish ham hisoblanadi. NO haqida gap ketganda, demak NO sanoatda masalan kislorodni ta'sirlashtirib, laboratoriyada olmoqchi bo'lsangiz, uni mis metalliga suyultirilgan nitratga qo'shib olishingiz mumkin bo'ladi. Va NO kislorodda yonadi. Kislorodda yonganda nima hosil bo'lishi mumkin? Bu reaksiyani ko'rgan bo'lishingiz mumkin. NO kislorodda yonganda NO2 ga aylanadi. Azot trioksidga aylanadi. Demak, bu azot 2 oksidi, demak, reaksiya darajasi. Endi NO2 haqida gaplashamiz. Xo'p, NO2 olish uchun misga konsentrlangan nitrat kislotasi qo'shishimiz kerak. Shunda reaksiyadan mis 2 nitrat NO2 suv chiqadi. NO2 bu ham gaz, NO ham gaz. Faqat azotning 5 oksidi suyuqlik. Tenglashtirish uchun adasasam buni oldiga 4 qo'yardik. Xo'p, buni oldiga 2 qo'ydik. Mana shuni oldiga 2 qo'yamiz. Kislorod 12 ta, 6 ta zonda, 10 ta zonda tengdir. Demak, mana bu reaksiya bilan bu reaksiyaga qarang mana. Farqi nimada? Mis plus reaksiyada faqat bu suyultirilgan, mis plus reaksiyada bu konsentrlangan. Va farqi NO o'rnida NO2 chiqyapti. Qolgan joyda farq yo'q. Oksidaj qaytarishib tenglashtiriladi o'sha koeffitsentlar yodimiz bo'lgan uchun buradan yozib ketdik.
O'zi aslida elektron balansni yozish shunaqa raqamga kelib chiqadi. Xo'p, yana qaysi reaksiya? NO2 suv va kislorod ishtirokida nitrat kislotaga aylanib bo'ladi. 4 qo'yamiz oldiga. Xo'p, 4 qo'yamiz, buni oldiga 4 qo'yamiz. Buni oldiga 2 qo'yamiz. 8 ta 10 ta 12 ta bo'ldi reaksiya. Keyin NO2 suv bilan faqat suvning o'zi bilan kislorod qatnashmagan holatda ham nitrit ham nitrat kislota chiqarib bo'ladi. Reaksiya teng bo'lmoqcha, shu kislorod o'tadi. Shuning uchun ham bo'ldi mana. Oksid mavzusidan bilasiz mana. Karbonat angidrid bu karbonat kislotasidan hosil bo'ladi. NO2 qanaqa angidrid desa, mana NO2 suv bilan ham nitrit ham nitrat chiqaryapti-da. Agar azotning oksidi suv bilan reaksiya kirishgandan keyin nitrat kislotasiga aylansa, u nitrat angidrid deyiladi. Masalan, N2O5 bu nitrat angidrid. Chunki suv bilan reaksiya kirishadi. N2O3 azot oksidi bu nitrit angidrid. Nitrat kislotasiga aylanadi. Lekin NO2 suv bilan ham nitrit ham nitrat aylanadi. Mana bu o'ziga xoslik hisoblanadi. Bu ham oksidlanish qaytarish chunki azot +4 dan ham +5 ga chiqadi nitratda. Ham +3 ga. Ya'ni azotni o'zi NO2dagi azotni o'zi ham oksidlanish ham qaytaruvchi, ham yuqoriga chiqyapti. +4 dan tepaga +5 ga. Ham pastga tushyapti. Ham oksidlanish ham qaytaruvchi bo'ladi. Ya'ni o'zidan kattaga va kichikka o'zgaradi. Bu nima deydi? Disproportsiya deydi oksidlanish qaytarilishda. Bir xil oksidlanish darajasidan har xilga kelyapti. Disproportsiya. Agar har xildan bir xil kelganda sin proporsiya bo'lardi. Ya'ni o'zi oksidlanish, o'zi qaytarilishi deb aytiladi kitoblarda. Endi NO2 kislotali oksidi o'rtoqlar. Oksid mavzusida azotning 4 oksidi, 5 oksidi, 3 oksidi kislotali oksid kiritilgan. NO azotning 2 oksidi bu indiferent. Indiferent demaydi, befarq edi. Ya'ni bu suv bilan reaksiya qilsa biror bir kislota o'zini qilmaydi. Azotni 1 oksidi N2O kuldiruvchi gaz deb aytilgan tarixiy nomga ega va NO mana shu ikkalasi befarq oksid, indiferent. Na asos, na oksid, na tuz hosil bo'ladi. Faqat kislorodda yonishi mumkin. Masalan, NO yonishini ko'rdingiz mana. Azotni qolgan 3, 4, 5 oksidlar kislotali oksid. Faqat 3 oksidi nitrit angidrid, 5 oksidi nitrat angidrid. 4 oksidi esa uni ham nitrit, ham nitrat kislotasi bo'lgani uchun uni ham nitrit, ham nitrat angidrid desa bo'ladi. Shuning uchun uni angidrid deb nomlab atamaydi. Ikkalasini chiqargan uchun bundoq qildi. Lekin ham nitrit, ham nitrat angidrid deb qabul qilsa masalan bo'ladi. Va NO2 misli konsentrlangan suv oksidi reaksiyasidan, interaksiya bilan reaksiyasidan olinadi. NO2 azot 4 oksid hosil bo'lyapti. Keyin NO2 suv kislotasi interaksiyasi bilan aylanishi mumkin. Bu hali interaksiya tomonini keyingi darsda ko'rganimizda Andreyev degan olim birinchi marta sanoatda interaksiya olish usulini arzonroq texnologik usulni ishlab chiqdi. O'sha yerda NO olinadi, ya'ni ammiak kislorodda yondiriladi, platin gazlariga NO olinadi, NO2 kislorod yondirilib NO2 olinadi. NO2 suv kislorodiga interaksiya aylantiriladi. Ya'ni nitrat kislotasi olishni 3 ta bosqichi bor. Xuddi soda olishning usullari ko'p edi-ku. Solvay bilan Le bilan usulni eslab bilasizmi birodar? Ya'ni birdaniga soda chiqmasdi-ku, bir nechta etapdan keyin. Shunga o'xshab keyingi darsda ko'ramiz. Nitrat kislotasi ham 3 ta etapdan keyin paydo bo'ladi. Ya'ni ammiak kislorodda yondiriladi, katalizator ishtirokida NO olinadi. U reaksiya daftaringizda bor. Keyin NO kislorodda yondiriladi mana. NO2 olinadi, bu ikkinchi bosqich. Keyin NO2 suv kislorodida nitratga aylantiriladi. Bu uchinchi bosqich bo'ladi-da. Demak, xomashyo nima bo'lyapti nitratga olish uchun? Oxirida chiqyapti nitrat kislotasi. Dastlabki xomashyo ammiak bo'lyapti. Ammiakdan boshlandi ish. Nitratga shu uchun ham aytdimki, ammiak olingan paytda ammiak bu nitrat kislotasi olish uchun xomashyo bo'ladi. Ya'ni sanoatchilar ammiakni qanchadir qismini nitratga olish uchun sarflaydi. Nitratga olib bo'lgandan keyin undan keyin tuzlarni olsa bo'ladi. Masalan, nitratga bilan metallarni ta'sirlashtirib, nitrat kislotasidan tuzlarni olish mumkin. Xullas, ammiak nitrat kislotasi olishga yo'l ochib beradi. Nitrat kislotasi esa boshqa nitratlarni olishga yo'l ochib beradi. Ammiakning o'zi esa azot bilan vodoroddan olinadi. Azotni o'zi esa havodan olinadi. Demak, havodan ishni boshlab, nitrat kislotasi va nitratlargacha masalan olib borish, undan keyin davom ettirish masalan mumkin. Demak, keyingi dars biz nitrat kislotasini faqat oksidlar va vodorod birikmasi haqida gaplashdik. Endi oldimizda nitrat kislotasi o'zi va fosfor turibdi. Keyingi darsda tugatib bo'lamiz.